Mana Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti mana ekan. Mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2017-yilda ishlab chiqarilgan Gentra mana. Mana Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. Nexia 3 so'ragan obunachilarimizga 2020-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3. Hozir avlasoqalarni ko'r. Mana yana Cobalt so'raganlariga 2013-yil oxiri dekabr oyida ishlab chiqarilgan. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Mana Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti mana ekan. Hop, mana ekan avtomashinani ko'rib turibmiz, 1.8 motorda. Hop. Metan salonga qilingan. Salonimizni ko'rib o'tsak. Salon eshigi ochiqlar mana ekan. Sizlarni ko'rib turibmiz, chiqollarni yaxshidan qilingan barlarimiz bor, Pioneer magnetofon, itak video registratorlarimiz bor avtomashinada. Pravegimizni hozir ko'rib o'tsak. 190 000 km masofani bosib o'tganda shunday ko'rinayapti. Hop, burma aka, antrada qarashmasa mana, antradalarimizgacha bor. Salonimizda boshqa o'zgartirishimiz yo'q, hozir orqa tomonlarni ham aslini ko'rsatib o'tamiz. Hop, orqa eshik ochiqlar bor, ham bo'lib chiqqanlarimiz hozir bor. Orqadan metamiz. Hop. Zapas balonlar joyida. Shunka qilinganmi? Yarmi bo'lgan, yarmi. Yarmi shunka bo'lgan ekan. Kraskasi tozami aka? Bormi kraskasi? Ha, krillarda bor ekan kraskasi. Narx qancha bo'lyapti? Ana nima bo'ldi? 75 deyapmiz. Qancha? 75 mingdan narx qo'yishgan. Variantiga ham bormi? Faqat narx bo'lsa kelishsa bo'ladi. Savdosi qanchagacha bo'lgan aka? 66-67 million narx savdosi bo'lgan avtomashinaga. Tepa bo'lsa kelishsa bo'ladi. O'zingizda dedingiz qancha endi? Qanchalar bo'lsa berasiz? 70lar atrofi bo'lsa kelishsa bo'ladi. Nomerlaringizni berib qo'y. 93 qora bilan 767 1641. Qayerda ketdik? Angor tomoni avtomashinasi. Mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2017-yilda ishlab chiqarilgan Gentra mana ekan. Bu o'zini motorlar avtomashinada. Hop, metanimizni ustanovka qiling, ko'rib turibmiz. Akkumulyatorlarimiz yangi turibdi mana. Salon holatidagi yangi holatdagi avtomashina. Balonlarimiz ham adashmasa o'zgartiradi, mana turibdi hali. Xitoy bo'lsa, mashinani tiqilish turibdi. Hop, poligimiz bor mana aka. Rullarni ko'rib turibsiz, o'zgartirishlar qilingan. Audio sistemamiz barlarimizgacha bor. Probeg qancha bo'lgan? Ключ o'zida. Ko'rib o'tsak. Buni 102 000 deb. 89 000. 89 000 km masofani bosib o'tgan. Salonimizda itak boshqa o'zgartirishimiz yo'q. Orqasini ochib qo'ysak. Orqa eshik ochiqlari, orqa tomoni aka. Poliglarimiz bor, chuqur yo'q. Hali qancha qilinmagan. Metanimiz bor, zapas balonlar joyida turibdi. Bizdan akamizdan narxini so'raymiz. Aka, kraskasi toza? Oldi kiloda petnosi bor ekan. Narx qancha bo'lyapti? 102 million narx bo'lsa, varianti bormi? Varianti yo'q, faqat narx bo'lsa kelishsa bo'ladi. Savdosi bo'lganmi aka, yo birinchi chiqishimi? 95 million bo'lgan. 95 million bo'lgan savdosi. Tepasi bo'lsa kelishsa bo'ladi. 95 ga ham berasizmi aka, telefon qilsa? Qablasa bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying. Telefon. 94 kodi bilan 207-0003 mi? 0003. Bu 01 da ekan aka, dokumentida hech qanday bo'lmaydimi? Yo'q, muammosi. Dokumentida muammosi yo'q. Mana Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti.
motorlarimiz 1.8 motordan uni ko'rib turamiz. Metallargacha ustunlikka qaringan. Taraflardan ko'rsatib o'tamiz. Yon tarafidan ko'rinish mana. Hop, balonlarimiz hozir charchab qo'ygan 15lik diska balon. Salonimizni ko'rsak, shumkasi ham bor ekan avtomashinada. Hop, mana eshik shifkalari. Polik, chuqol hammasi bor. Bari ham bor avtomashinada mana. Hop, probegini hozir akalardan so'rab bilamiz. Hop, bu yerda video registratorga joylar kelgan ekanligi. Hop, salonimiz eshik tomon ko'rinishlari. Qopqasini. Chiqarsak mana orqa eshik shifkalari mana. Orqada ham polik chuqollarimiz hammasi bor mana. Orqa tomon. Yerlar tanirovda chiqilgan. Orqasini biroz ocha olasizmi aka? Lasetti. Mana metamiz. Hozir zapas balonlarimiz joyida. Mana shumkalarni ko'rib turamiz. Polnisi shumka qo'yilgan. Mashina. Bu video registratorim bor mana. Kraskasi qanday ekan? Kraska krilozgina ichida bor. Krilona ichida bor hozirog'ina. Bugunga toza narx qancha bilan? 85 deyapmiz. 85 million narx bo'lsa variantiga. Bor. 2 million yetmasa kutamiz. Hozirroq bo'lsa kutib turishga bor, lekin uzoq muddat yo'q-a? Yo'q. Uzoq muddatga yo'q. Savdosi bo'ldimi? Qanchagacha bo'lgan? 73 bo'ldi bermadingiz. Teparoq bo'lsa kelishsa bo'ladi. Dedingiz qancha endi? Qancha narsa kelsa bo'ladi? 73 dan ortiq ko'tarilsa berib olasiz. 75 bo'lsa beraman. Aha, nomerlaringizni aytmang. 99. 99 qoldi bular. 968. 968. 5094. 5094. Qayerlik edi? Chorchi. Chorchi tumanining avtomashinasi. Nexia 3 so'ragan obunachilarimizga 2020 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3. Hozir avlasovkalarni ko'rib turibmiz. Almashtirilgan, cho'tkichdan qilingan. Motorlari o'zining motori. Hali gaz balon ustunlikka qilinmagani? Benzinda. Benzinda. Mana yon tomonini ko'rinsa, sakka diska balonlar qo'yilgan. Mana ko'rib turibmiz, bular nechilik balon? Xo'p. Bitta qoldi. Mana 15lik ekan, 15lik diska balon. Salonni ko'rib o'tamiz. 52 oldimiz. Baraka mı? Baraka bu. Naqshda xulosa qilaman. Mana, salon eshik chiqollar bor. Bu yerlarga pedallarga nikel xromdan qilib chiqilgan. Barlar ustunlikka qilingan avtomashinaga. Hop, salonimizda o'z gapirish yo'q ekan. Probegini ko'rib o'tamiz. Ključi o'zida bo'lsa, yo'q, ključi o'zida emas ekan. 11 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Ko'rindimi? Yo'q, ko'rmay qoldi mana. Endi ko'rindi. 11 ming km masofani bosib o'tgan. Hali ko'p yurmagan. Yo'q, hali shunaqasi yo'q. Yengil. Mana, orqa eshik shifkalari, orqada ham bo'laklarimiz bor. Tumanni qo'ygan, chiqolam bor ekan. Qasim ochib qolamiz mana. Hali aytganimdek benzinda yuribdi. Hop, mana zapas balonlar ham joyida turibdi. Sizdan edim aka. Ha, sizdan edi. Aka, narx qancha bo'ladi uni? 100 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham bormi aka? Variantga iloji yo'q, faqat narx bo'lsa kelishsa bo'ladi. Savdosi bo'lganmi aka, qanchagacha? Hali birinchi chiqishimi? Hali birinchi. Qayerdik aka bu? Uzun tuman avtomashinasi. Nomeringizni aytib qo'ying. 91 kodi bilan. 581. 54. 23. Mana yana Cobalt so'raganlar. 2013 yil oxiri dekabr oyida ishlab chiqarilgan. Cobalt degan 2014 ham deyapti. Bu mana metallarimiz tanqa qilingan. Motorlar o'zini motorlari emas, elektronika chamasi bor. Mana yon tarafidan avtomashinani ko'rishi. Hop, balonlarimiz yumshoq balonlardan taqilgan. Hop, 15lik balonlar ekan. Mana salon shifkalari. Poli chiqor hammasi bor, avtomat korobka 4-chi pasi ham bo'lgan. 4-chi pas. 142 km masofani bosib o'tgan ekan. Hop, salonimizda
o'zgartir shu hozir orqasini. Mana o'zgartirishlari. Orqada ham polik chiqolmas hamma narsasi bor mana. Yaxshi. Yangi ekan hali polik chiqollari. Shunqasi yo'q. Yili 2013. Avtomat bor. Tovonda ko'rinishlari. Metan bor edi, zapaskalari bormi? Ha, metan bor. Zapaska zapaska balonlari joyida. Zapaskalarim joyida, mana ochib ko'rayapman. Kraskasi toza deysizda? Narx qancha bo'lyapti? 85 deyapti. 85 million narx bo'lsa, varianti bormi yo'qmi? Varianti yo'q. Varianti yo'q, faqat narx bo'lsa, kelishsa bo'ladi. Birinchi chiqishimi? Ha, birinchi marta chiqyapti. Birinchi marta chiqsa, hali soda bo'lmaga. Qancha atrof bo'lsa kelishsa bo'ladi? 80'lardan aşısa bir yaramız. 80'dan aşısa gelişse burada. Nömeri zaten 93'lik. 93 kodu bulan. 762. 20.00. Mana kobul söyleyen abonacılarınız ki 2014 yılda işler çıkarılıyken. Oldu. Oldu oblis tefkalarını gördürümüz. Anlaştırılıyken. Başka sözden kalıyken. O motor, uzun motoru. Metanları. Bu metan mı ki? Metan mı? Sizden mi? Metan, kölü. Metan, metan. Boşkutça sevgeni. O balonlarımız yenge balon takılıyor bunlar. Neçik iki balon koymuştu. Hop. 14'lik. Tamam. Eşik aşıkalarım ona. Poliklarımız var. Poliğimiz var bana ki barlarda unatılıyor avtomasyon. Parayı bir kança bir gönüge. Oldur, oldur, köperlik. 133 bin kilometre masrafını basıp etken avtomasyon. Salonda koşunca yüzü yapmış yok. Ortasını açıp koyalık. Fotoğrafı görmüşler. Onu görmüş adam ama rengi mi? Ona gel, gaz balonlar. Bu propan mı gel? Bu ya metan ya propan ya gel mi? Kras kas tozam gel? 70 var. 70 var var. Narx kança bir atık? 78. 78 milyon narx başa. Variant var mı? Yok variant. Fakat narx olsa gelirse böyle daha fazla. Savdosi bo'lganmi aka? Hozir birinchi chiqishimi? Birinchi chiqishi. Birinchi chiqishi. Qancha bo'lsa kelishsa bo'ladi aka? Kelishamiz, 78 deb ham kelishamiz. 78 deyshapti, kelishtiraversa. Nomerlaringizni aytib qo'ying. 99 kodi bilan. 526 52 52. 526 52 52 raqami.